O'zbekistonda iqtidorli bolalarni o'qitadigan shunday ta'lim muassasalari borki, bu yerda bolalar faqat o'qish, iste'dodli bo'lish haqida o'ylaydi. Ushbu maktabga o'qishga kirish uchun nomzodlar minglab bolalar orasidan tanlab olinadi va darsliklardan tayyorlangan savol-javob, test va taqdimotlardan muvaffaqiyatli o'ta olishi shart bo'ladi. Qobiliyati bor farzand tarbiya qilayotgan bo'lsangiz, bu lavhani albatta tomosha qilishingiz kerak, chunki hamkasbim Gulruh Husanova ana shunday maktablardan biri haqida lavha tayyorlagan. Abdulla Qodiriy nomidagi ijod maktabi. Bu yerda siz orasida bilimdon, iqtidorli va tarbiyali, eng muhimi xushmuomala o'g'il-qizlarni uchratasiz. Maktabda bolalar maromiga yetkazib kuylashni, nozik did bilan she'r yozishni yoki mahorat bilan sozlarni chalishni boplashadi. Masalan, ijod maktabining a'lochi o'quvchisi bo'lgan Shahzoda she'riy kitoblar chop etgan eng yosh shoira qizlardan. Qizaloqning aytishicha, bu iste'dod uning harbiy bo'lib ishlayotgan dadasidan o'tgan. Keling, Shahzoda bilan yaqindan tanishib olamiz. Dadangiz bilan faxrlanasizmi? Albatta, dadamdan faxrlanaman. Dadam to'g'risi mening qahramonim. Menga juda ham vatanparvarlikni ruhini bag'ishlagan va o'zining 4 qator she'ri hali ham yodimda. Vatan ne deb so'rasa mendan, ta'riflashga tilim ham ojiz. Onang kim deb so'rasa mendan, shu vatan onamdir, yakkayu yolg'iz. Ko'proq shu tabiatdan ilhomlanaman she'r yozishda. Har qanday bir jonsiz narsani ham jonli narsadek ko'rish menga juda ham zavq bag'ishlaydi. Birinchi dadajonimni orzusidan boshlasam, bu mening orzuyim ham desam bo'ladi. Zulfiya nomidagi davlat mukofotini qo'lga kiritib, shu bilan birga, misol uchun, adabiyot sohasida asarlarni tarjima qilish ham menga yoqadi. Iqtidorli farzandlarning ota-onalari ham uyda telefon bilan emas, kitob bilan band bo'lishadi. Ha, tarbiya kattalarning o'zidan boshlansa, kichiklar ularga ergashishadi. Onam bilan bir asar o'qiymiz birga, uni debat qilamiz, muhokama qilamiz. Nima deydi? Bizda bir kunlik rejani bir tartibga solib olganmiz. Unchalik koyimaydi ham. Sen ovqat qilishing kerak, buni qilishing kerak deb koyimaydi. O'qish davringda sen o'qishing kerak. Odam qilgan ishni sen ham qila olasan. Hali vaqt bor bu narsaga deydi. Abdulla Qodiriy nomidagi ijod maktabi adabiyot, san'at va madaniyat yo'nalishlariga ixtisoslashtirilgan zamonaviy ta'lim muassasasidir. Ushbu maktabda o'quvchilar nafaqat umumiy o'rta ta'lim dasturini o'zlashtiradilar, balki ijodkorlik, yozuvchilik, jurnalistika, sahna madaniyati va badiiy tafakkur bo'yicha chuqurlashtirilgan bilimlarga ega bo'lishadi. Bu maktabga birinchi kirganimda ovqatlari tekinmi deganman. Hamma chunki sinfdoshlar bilan ham shunaqa bo'lgan. Tortinib o'tirganimiz ustoz kelib, "Ya, sizlar prezidentimiz borlar, sizlar olinglar, bemalol tortinmasdan yuringlar, baribir bepul" degan narsa bor. 5 mahal beriladi, nonushta, tushlik, turli mevalar, yotoqxona, barcha imkoniyatlar bor. Shug'ullanishimiz uchun alohida mashg'ulot darslari bo'ladi. Har qanday ustoz o'zini ayamaydi, mehrini bemalol so'rasak hammasiga javob beradi. Har doim qo'llab-quvvatlaydi. Qolgan ma'lumotlarni esa ijod maktabi direktorining o'rinbosaridan bilib olamiz. 7-sinfdan o'quvchi qabul qilamiz imtihon asosida va 11-sinfgacha o'qitamiz. Maktabimiz ingliz tili, ona tili adabiyot va tarixga ixtisoslashgan maktab bo'lganligi sababli oliy ta'limga kirishda hech qanaqa repetitor va pullik to'garaklarsiz o'quvchilarimiz, demak 11-sinf bitirgandan keyin oliy ta'limga 100% natija bilan kirishadi. O'tgan yili maktabimizni 37 nafar bitiruvchi bitirdi. 37 nafar bitiruvchining barchasi oliy ta'limga kirdi. Toshkent shahrida oliy ta'limga kirish bo'yicha 2 yildan beri birinchi o'rinda turamiz. Shahzoda kabi iste'dodli farzandingiz bormi? Unda albatta yozgi ta'tilda uning bilimlarini ixtisoslashtirilgan maktablarda sinovdan o'tkazish yodingizdan chiqmasin. Axir ilmli farzandlar ertamizning ishonchli egalaridir. Joyida informatsion dasturi Gulruh Husanova, Zafar Ilyasov.